sezib turibsan. Samolarni qo'ygan. Filmimda o'sha Shahlo obrazida qizim prototipi. Ayol qalbi filmiga tasdiqlanish jarayonlari menda kutilmagan bu darajada haligi to'laqonli bir shifokor rolini talqin qilmagan edim. Shunga mayli dedimda bordim. O'zbek filmiga borganimdan keyin birinchi Jamil paytilarga ko'rdilar. Shundan keyin oradan bir ozgina vaqt o'tdi, ozgina emas, bir oycha o'tdimi adashmasam. Qora bo'lib qoldi-da, siz o'tdingiz. Sizni o'sha ikkinchi bosh qahramon Zilola Ahrarovna roliga oldik deb aytishdi. Juda ham xursand bo'lib ketdim. Ssenariyni to'laqonli tashaldi. O'sha kundan boshlab bu rolga asta-sekin o'zimni tayyorlay boshladim. Klikka harakat qiladi. Ya'ni ishxonada umuman boshqa odam, uyda esa menga shu narsa ta'sir qildi. Bu rolni o'zini demak haqiqati bor ekan. Bu bir yoqlama rol emas ekan deb shu rolga istiqildan yondashishga harakat qildim. Men yozayotganda o'z ko'z oldimga keltirib yozganman. Masalan, Gulchehra Jamilova obrazi. U faqat Gulchehra o'ynashlari kerak bo'lgan narsa. Lekin men xohlamadim oq va qora rangga bo'yashga kimdir yomon deb, kimdir yaxshi deb, yaxshi odam ichida ham yomonlik bo'lishi mumkin dedim. Topdim. Hilola chiqdi. Har bir ko'rgan odam salbiy obraz deb qaramadi. Bu ayolni tushunishga ham harakat qildi. Rejissyorni boshqa rejissyorlarga qaraganda talablari juda ham kuchli deb bildim o'zim uchun. Ular bir yoqlama menga misol uchun salbiy rolmi, menga salbiyni o'ynamang. Biz shablon haligi nima shtampga o'rganib qolganmiz-ku ko'p aktrisalar. Yomonmi demak, haligi ba'zi bir texnik shtamplardan foydalanamiz. Menga unaqa narsa keyin olingan rol deb aytilib, rol yozganman. Bu shaxsan meni hayotimda bo'lib o'tgan voqealar va aynan mana shu yerda u o'zi hayotda nimalarni o'ylaydi, nima bilan yashaydi, fikri, maqsadi. Mana shu narsalarni asta-sekin sinchiklab izlana boshladim. Bemorni zudlik bilan palataga joylashtiring. Film bosh rejissyori Jamila Po'latova qo'ng'iroq orqali gaplashdik. Men sizga shu Ayol qalbi filmini ssenariysini jo'nataman. Ulug'bek, o'qib ko'ring, fikr mulohazalaringizni birgalikda fikr almashamiz, eshitamiz dedilar. Men bu paytda boshqa loyihada edim. Ssenariyni o'qib chiqdim, menga ma'qul bo'ldi juda ham. U paytda bosh qahramon rolini tavsiya qilayotgandilar. Taqdir taqozosi bilan men erinmasdan o'zimni Jamila Po'latovaga rejissyor, bosh rejissyorga o'z fikrlarimni aytganman. Qaysidir joylarini to'g'rilab, o'zlarini maslahatlarini berganlar. Birinchi sahnamiz, agar adashmayotgan bo'lsam, Gulchehra Jamilova O'zbekiston xalq artisti bilan bog'liq sahnamiz bo'lgan. Ularni men ko'rib qolaman tashqarida ishga kelayotganlarni, o'sha sahnadan boshlangan bo'lishi kerak. Ular bilan ishlash jarayoni juda ham maroqli bo'lgan. Aktyorni o'ziga ham o'zi qonun qoida bor, aktyor o'zi ham dubl so'rashga haqqi bor. Agar o'zidan qoniqmasa, dubl so'raydi. Shunaqa holatda ham o'zingiz qoniqdingizmi? O'zingiz nima deysiz? O'zingizga ma'qul bo'ldimi? Deb bir necha bora so'rardilar. Sahnalar bu assistentlarga murojaat qilganman. Masalan, ginekolog professor ayol Dilbar Kamariddinova menga juda ham yaxshi yordam berdilar. O'sha syomka jarayonida kirdikda Kesirova bo'ldi. Kesirovani olganmiz. Xuddi o'sha, lekin uni qilishga har bir aktrisa jon deb kirib ketmaydi haliga. Ahvolimiz yomon, meni bolam betob, og'ir ahvol. Holatlari meni sahna ko'rinishlarimda bir marta bo'lgan. Chunki joy nuqtai nazardan o'zgarilgan, keyin so'zli
to'g'ri kelmay qolib, shuni bu narsa sezgan holatda oqlab ketish kerak. Shunaqa jarayonlar bizda sahnada ham bo'lgan. Umuman filmda bo'lgan bunaqa holatlar, chunki men o'zim ham sahna ortidagi jarayonlarni mangacha bo'lgan kadrlar, bizni tilmayotgan asabiy holat, umuman boshqa so'z aytilgan sahnasi bor. Ya'ni Rano uyimga keladi-da. U kechirim so'rayman deb kelgan bo'ladi aslida. Men o'sha yerda uni to'g'ri qabul qilish yetmagan holatda o'zini haligi g'ururini ushlab turaman deyapti-ku, lekin o'z-o'zidan ko'z yoshlari oqib ketaveradi. Yig'lab, siqilib, chunki o'sha yerni o'zida bitta soniyani ichida, ya'ni o'g'li bilan bo'lgan voqea, undan keyin qizi butun niqoblari yechiladi, asl holati ochiladi. Ana o'sha yerda to'g'risini aytaman, juda ham qiynaldim. Bir ikkita dubl bo'lgan. Boshidagi dublda yozib olishmagan ekan, lekin bor. Keyin pauzada, keyin kechqurun yana. Ba'zi bir syomkalarni, balnitsada olgan syomkalarimizni tong otguncha oldik. Shunaqa. Faqat ana salqin tushgan paytlarda. Toshkentda olgan syomkalarimizda pandemiya paytida kasalxonada o'tgan joyimizda tasvirga olish juda qiyin masala edi. Bilasizmi? Shu yerda suratga olganmiz. Bu yerda haligi og'ir holatdagilarni olib kelishyapti, olib chiqib ketishyapti. Undan ham yomon holatlar bo'lyapti. Shifokorlarni o'shanda kasallikka jon dili bilan yordam berish uchun chopotganlarni ko'rdik-da, lekin biz ishimiz qilishimiz kerak. Chunki ulgurishimiz kerak. Mana shunaqa sharoitda suratga oldik. Qanaqa shifokorsiz? Hozir tug'iradi, bolam nomiz bo'lsa siz javob berasiz. Bu filmda bosh rolni Rano Shodiyda bilib qoldik desam ham bo'ladi. Menga unda olamizmi? Desam, Jamila opa, men ishim oxiriga yetkazib ketishim kerak. Xoli bo'lmasa ham o'ynadi, menga noqulay bo'ldi. Fikrimcha men to'g'ri qaror qabul qildim. Men dugonamni bir irodasiga, matonatiga juda ham qoyil qoldim. Ilohim mana shu fursatdan foydalanib, ilohim Alloh sog'lik, salomatlik bersin deb xudodan so'raymiz, iltijo qilamiz, duodamiz hamisha oxirigacha turib berdi. Nodir Narimonovich, sizdan bir iltimosim bor edi. Bir inson ishiga kasb shifo bersin, sog'ayib ketsin. U men xohlagandek o'yna oldi shu obrazni. Dedi-da, o'shaning uchun men o'sha maslahatchilarimdan maslahatlashib, xato qilmaslik uchun harakat qildim. Bilasizmi, premyerada nima deydi, men oldimga kelib, siz oldin shifokor bo'lganmisiz deydi. Bilasizmi, bu rosa quvonchida, chunki demak, ishonarli qilib ola olibman. Aziz muxlislarimiz, bugun shifokorlar kuniga go'zal bir film Ayol qalbi filmimizni sizlarni e'tiboringizga havola qilamiz. Hammangizni ekran yoniga yaqin o'tirib, filmni maroq bilan ko'rishingizni tilab qolaman.